Telegram asoschisi Pavel Durov pul va boylik xususida. Pavel Valerievich Durov, rossiyalik tadbirkor, dasturchi. 1984 yılda tavallud topgan. Talabalik yillarda Rossiya Federatsiyasi prezidenti stipendiyasi nomzodi bo'lgan. VKontakte hamda Telegram platformalari asoschisi. 2016 yılda 6 milyar dolar mablag' bilan Rossiyaning eng boy kishilari ro'yxatida 135-chi o'rinni egallagan. Quyida milliarderning boylik va pul haqidagi fikrlarini e'tiboringizga havola qilamiz. Mening hayot tarzimni koshonalarda, qo'sha-qo'sha mashinalar qurshovida va shaxsiy samolyotlarda tasvir qilgan odamlar qattiq yanglishadilar. Menga na samolyot, na qimmat sport mashinalari yoki hashamatli saroy bor. Mening kundalik turmushim nihoyatda sodda. Yayov harakatda bo'lish va ishga metroda qatnash. Samarali ishdan keyin 18-20 metr kvadrat maydondan iborat ijara xonasida umr guzaravonlik qilish. Mening o'rnimda bo'lish istagidagi odamning spirtli ichimliklar va go'sht iste'mol qilish hamda javonni qimmatbaho kiyimlar bilan to'ldirish kabi odatlardan voz kechishiga to'g'ri keladi. Oddiy va kambag'alona o'tgan talabalik kunlarimdan boshlab shu kungacha o'zimni mol dunyoning o'tkinchi ekani, yaratuvchanlik hayotning bosh ehtiyoji hamda tashqi holat hech qachon insonning ichki holati uchun tarozi bo'la olmasligini o'qitishdan charchamayman. Shunga ham 10 yil bo'libdi. Boylik ortidan yangi odatlar orttirish va yangi odamga aylanish. Bilib turib o'zingizni qulga aylantirishga teng. Kishi kursinga serhasham hayotda oshno bo'lish, atrofga qo'rqoq va muttaham odamlarni to'plash, zarurat bois yolg'on so'zlash va xotirjamlikni qurbon qilish. Bu sizning mol dunyoga bo'lgan band nafslik uchun to'lanadigan tanovning bir qismi xolos. Inson pulni deb bir-birining insoniy shanini bulg'amaydigan ma'naviy yuksalikka yetib keldi. Modomiki oramizda shunday odamlar bo'lsa, ularning xatti-harakatlari biror mantiqiy asosga ega emas. Boylik bois zo'ravonlikni odat qilgan, jamiyat esa uzoq mavjud bo'lmaydi. Mol dunyoga uch odamlarning eng katta gunohi esa topilgan pullarni og'rinmay havoga sovurishdi. Katta bo'lmagan shahar narxiga teng bo'lgan yaxtalar yoki 2 million dollarlik avtomobil xarid qilish orqali soxta obro' orttirish. Nosog'lom ijtimoiy qarashlarga isrofgarchilik hamda zo'ravonlikka sabab bo'ladi. Ko'hna bir naql bor. Qul ozodlikka erishishni emas, quldor bo'lishni orzu qiladi. Hamonki inson o'z-o'zidan ozod bo'la olmas ekan, u hech qachon ichki qullikdan xalos bo'la olmaydi. Pulning quliga aylanib qolish hech qachon o'zining shaxsiy hayotida chinakam egalik qila olmasligini anglatadi.